ilk nasroniylar yashiringan g'orning qayerdaligi haqida bir necha taxmin farazlar bor. Ana shu voqea 250-yili Roma imperatori Detsian hukmdorligi davrida sodir bo'lgan. Ana shu monaxning yozuvlariga ko'ra 249-251-yillarda Roma imperiyasini boshqargan Detsi 7 nafar nasroniy yigitni ta'qib qilgan. Ushbu satrlar muallifi 1992-yili Turkiyaga safar chog'ida Tarsus shahrida bo'lib, ana shu tarixiy g'orga borishga muvaffaq bo'lgan. Bu musulmon yigitlar oradan 3 asr o'tib ketganini bilmasdilar. "Sen menga 3 asr avval yashab o'tgan Daqiyonus davrida bo'lgan pulni uzatyapsan", dedi ajablanib. Ular kim edilar? Qachon, qayerda yashab o'tgan edilar? Kirganlar hech narsani anglay olishmadi. Qur'oni Karimning 18-chi surasi Kahf g'or deb ataladi. Unda dahriy hukmdor ta'qibidan qochib g'orga yashiringan yigitlar, ya'ni g'or egalari haqida qissa bayon etilgan. Eslang, o'shanda ular g'orga panoh istab borishib, Parvardigor, bizlarga o'z huzuringdan rahmat, marhamat ato etgin va bizlarning ishimizni o'zing o'nglagin deganlar. Biz o'sha g'orda bir necha yil ularning quloqlariga urib, ya'ni uxlatib qo'ydik. So'ngra ularning ichidagi qancha uxlaganlari haqida tortishadigan ikki guruhdan qaysi biri turgan muddatlarini to'g'ri hisoblaganini bilishlari uchun ularni uyg'otdik. Ey Muhammad alayhi salom, biz sizga ularning hol xabarlarini ro'y-rost so'zlamoqdamiz. Darhaqiqat, ular Parvardigorlarga iymon keltirgan va biz iymonlarini ziyoda qilgan yigitlardir. Mufassirlar aytishicha, Iso alayhi salom zamonlaridan keyin Rum davlatlarining birida Daqiyonus nomli zolim shoh odamlarni butlarga sig'inishga majburlar, amriga bo'ysunmaganlarni o'ldirardi. Turk olimi Harun Yahyoning halok bo'lgan qavmlar kitobida bu zolim shoh Rum imperatori Detsi deb keltiriladi. Payt kelib, fuqarolardan bir necha yigit uning farmonidan bosh tortib, butlarga sig'inishni rad etgan haqidagi xabar unga yetkazildi. Ular saroyda so'roq qilinganida, "Bizlar yolg'iz Allohdan o'zgaga sig'inmaymiz" deb javob qilishadi. Podshoh ularga ertalabgacha o'ylab ko'rishga muhlat beradi. Yigitlar o'zaro maslahatlashib, "Allohdan o'zgaga bo'ysungandan ko'ra bu diyorni tashlab ketganimiz ma'qul" deb tun qorong'usida shaharni tark etishadi. Tongga yaqin tog'dagi bir g'orga yashirinishadi. Ertalab bundan xabardor bo'lgan shoh askarlari bilan g'or og'ziga yetib keladi. Ammo askarlari ichkariga kirishga qo'rqishadi. Shunda Daqiyonus qochoqlar ochlik va tashnalikdan qirilib ketsin deya g'or og'zini berkitib tashlashni buyuradi. Ammo Alloh taolo bu solih va sodiq bandalarini halokatdan saqlab, uzoq uyquga cho'mdiradi. Ular uyg'onganlarida oradan 300 yil vaqt o'tgandi. Yigitlardan biri yegulik izlab yashirincha shaharga tushadi. Bozorda xarid uchun tanga uzatganida ularni bilib qoladilar. Odamlar Daqiyonus ancha oldin o'lib ketganini, hozir mu'min, solih bir odam podshohlik qilayotganini aytishadi. Bu qissa Alloh taolo bandalarni qiyomat kuni hisob-kitob uchun qayta tiriltirishi haq ekaniga yana bir dalildir. Tarix kitoblaridan ma'lum bo'lishicha, ana shu ashobi Kahf, g'or egalari Iso alayhissalom yergashgan, uni hali odamlar buzib yuborishmagan shariatga amal qiluvchi asl nasroniylar bo'lishgan. Shimoli-g'arbiy Anadolu hozirgi Turkiya hududidagi Rum hukmdori Pliniy imperator Trayanga yozgan maktubida imperatorning haykalga sig'inishni rad qilgan payg'ambar Iso alayhissalomning izdoshlari qanday jazolanganligi haqida so'z boradi. Xuddi shunday holatda Allohdan yuz o'girib qudratli imperatorga sig'inish talab etilganida iymonli yigitlar buyruqni bajarishdan bosh tortishadi va shunday deyishadi: "Bizning Parvardigorimiz osmonlar va yerning Parvardigoridir. Biz undan o'zga biron ilohga hargiz iltijo qilmaymiz. Aks holda nohaq so'zni aytgan bo'lurmiz. Ana u qavmimiz esa undan o'zgalarini iloh qilib oldilar. Ular o'zlari uchun o'sha butlarning iloh ekani haqida biron hujjat keltirsalar edi. Bas, Alloh shaniga yolg'on to'qigan kimsadan ham zolimroq yana kim bor?" Ilk nasroniylar yashiringan g'orning qayerdaligi haqida bir necha taxmin farazlar bor. Bu g'or hozirgi Turkiyaning Efes va Tarsus shaharlarida degan fikrlar ishonarlidir. Harun Yahyoning qayd etishicha, nasroniylikning deyarli barcha manbalarida Efes shahri tilga olinadi.
Bir qator musulmon olimlari va mufassirlar ham bu fikrga qo'shilishgan. Ayrimlari esa g'or Efesda emas, balki Tarsusda deb tasdiqlashadi. Barcha tadqiqotchilar bir narsada yakidillar. Ana shu voqea 250-yinchi yili Roma imperatori Detsian hukmdorligi davrida sodir bo'lgan. Daqiyonus ham Neron kabi juda shafqatsiz bo'lgan va Rom xudolariga atab qurbonlik qilish haqida farmon chiqargan. Buni bajarilgani haqida yozma hujjat ham talab qilgan. Qurbonlik qilmaganlarni esa o'limga hukm qilgan. İsa aleyhisselamga ergashgan ilk nasroniylar esa uning ta'qibidan qochib, shahar-shahar, g'or-g'or yashirinib yurishgan. Nasroniy va musulmon tarixchilari tilga olgan bu voqea, keyinchalik unga turli uydirma va tafsilotlar qo'shib talqin qilinganiga qaramay, tarixiy haqiqatdir. Efes shahri nasroniylar uchun muqaddas joy maqomidadir. Rivoyatlarga ko'ra, İsa aleyhisselamning onalari Maryam onamiz yashagan uy shu shaharda bo'lgan. 452 yılda tug'ilgan Suriyalik rohib James Serukning ana shu voqeaga oid yozma ma'lumotlardan mashhur ingliz tarixchisi Edward Gibbon o'z kitoblarida foydalangan. Ana shu monahning yozuvlariga ko'ra, 249-251 yillarda Rom imperiyasini boshqargan Detsi 7 nafar nasroniy yigitni ta'qib qilgan. Musulmon olimlarining fikriga ko'ra, voqea joyi Efesus yoki Efesos shahridir. Gibbonning faraziga ko'ra, voqea yirik port shahri Anadolu'nun g'arbida, dengiz bo'yida joylashgan Efesos yoki Efesda sodir bo'lgan. Ko'plab musulmon tarixchilari ilk nasroniylar yashiringan g'or Turkiya janubidagi Tarsus shahri yaqinidagi Enjalus yoki Benjalus tog'ida bo'lgan deb hisoblashadi. Atoqli mufassirlardan Tabari ham Tarixul Umam kitobida shuni tasdiqlagan. Mufassir olim Muhammad Amin g'orni Benjalusda deb yozsa, Fahriddin Roziy Efesos nomi Tarsus so'zining boshqacharoq aytilishi xolos deydi. Bundan tashqari Bayzoviy, Nasafiy, Jalolayn, Tibyan kabi yirik olimlar ham g'or Tarsusda deb hisoblashadi. Ushbu satrlar muallifi 1992 yili Turkiyaga safar chog'ida Tarsus shahrida bo'lib, ana shu tarixiy g'orga borishga muvaffaq bo'lgan. Tog' bag'ridagi ilon izi yo'li g'orga olib boradi. Uzoqdan ikki minora ko'zga tashlanadi. Ularning uzunligi 105 metr bo'lib, Turkiyadagi eng baland minora hisoblanadi va har ikki tomonga yarim metrdan og'ib turadi. Yetib borgach tahorat olib, asta ichkariga kirdik. G'or ichi elektr chiroqlari bilan yoritilgan, uzun bir necha burilishlari bor. Kiraverishdagi ulkan tosh odamlar ushlab siypay berganidan silliq bo'lib ketgan. Rivoyatlarga ko'ra aslida bu tuya ekan. Yo'lni ko'rsatmaslik uchun g'or og'ziga yotib toshga aylanib qolgan deyishadi. Shundoqqina g'or oldida masjid tiklangan. U yerda Qur'on tilovati, diniy suhbatlar bir zum ham tinmaydi deydi. Mo'min yigitlar yashiringan ana shu g'or va uning sohiblari shaxsi hamma davrda tadqiqotchilar, muarrixlar, olim va hukmdorlarni baravar qiziqtirib keladi. Endi g'or sohiblari haqida qisqacha so'zlab bersak. Yuqorida aytganimizdek, 7 yoki 8 nafar musulmon yigitlar zolim hukmdor zulmidan qochib, shahardagi g'orlarning biriga yashirinib olishadi. Tun payti kelganda odatlariga ko'ra Allohga ibodat qilib, o'zlarini bu tashvishdan xalos qilishini so'rab uyquga ketadilar. Mo'min yigitlarning ko'zlari yumilar ekan, soatlar, kunlar, oylar, yillar o'tdi. Quyosh kunning yarmida g'orning bir tarafiga, yana yarmida ikkinchi tarafiga tushardi. Ularning jasadlarida hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Sochlari, soqollari, hatto tirnoqlari ham o'smadi. Uzoq uyquda bo'lgan yigitlarning uyg'onish vaqti keldi. Ular uyqulardan turarkan, ulardan biri "Biz 2 yoki 3 kun uxladik nazarimda" deb qoldi. Yana boshqasi "Qo'ysangchi, odatdagidek bir tun o'tdi xolos. Charchaganimiz uchun miriqib uxladik va bu uyqu uzoqqa o'xshab tuyuldi shekilli." Ularning yana biri "Birodarlar, qo'yinglar. Biz bir necha soat uxladik xolos, ammo qornim juda ochdi" dedi kulimsirab. Bu musulmon yigitlar oradan 3 asr o'tib ketganini bilmasdilar. Chunki vaqt degan tushuncha biz kabi ojiz bandalarga xos narsadir. Ularning biri yegulik olib kelish uchun g'ordan chiqib shaharga tushdi. Ammo shahar ular kecha ko'rgan shahar emasdi. Kechagina buzg'unchi bo'lgan odamlar bugun ibodatda, xayrli ishlar qilib yurardi. Yegulik izlab yurgan yigit atrofdan ajablanib, bir nonvoyga kelib non so'rab pul uzatdi. Pulga ko'zi tushgan nonvoy unga tikilib qoldi. "Birodar, nima non sotib olgan kishini birinchi marta ko'ryapsanmi?" dedi yigit. Shunda nonvoy "Do'stim, sen menga 3 asr avval yashab o'tgan Daqiyonus davrida bo'lgan pulni uzatyapsan" dedi ajablanib.
Hech narsani tushuna olmayotgan yigit shaharni bir necha joylariga bordi, ammo hamma unga g'alati muomala qilar, tushunarsiz savollar berardilar. Yigit darhol ortga qaytib, sheriklari oldiga kirdi. Bu yigit ortidan kuzatib kelganlar yigitni bir g'orga kirganini ko'rishdi. Ular ortidan kirdilar. G'or ichkarisida bir necha jonsiz bo'lgan jasadlarga ko'zlari tushdi. Ular kim edilar? Qachon, qayerda yashab o'tgan edilar? Kirganlar hech narsani anglay olishmadi. So'ng yigitlarni g'or ichiga dafn qilishib, g'or og'ziga g'or sohiblari deya yozib qo'yishdi. Bu yigitlar tarixi haqida toki Qur'oni Karim xabar bermaguncha mafhum bo'lib kelardi. في طريق المجد سلنا اسألوا التاريخ عنه